Energiya 5 foiz obunachilar, bilasiz, do'konimizda katta assortimentda moda mahsulotlarimiz, 12 odamlik завтрак набор lar, undan tashqari xohlasangiz donat, patrodon, oq deysizmi, qora посуда larimiz ham do'konimizda mavjud. Ko'pchilik obunachilarimiz gulli kafe, restoran uchun mo'ljallangan hozir trenddagi посуда larimizni ko'pchilik obunachimiz biladi. Do'konimizda katta assortiment qilib oldirganmiz, lekin shunda obunachilarimiz bizlara ko'p taklif berdi, ya'ni paxta gulli katta склад narxda qo'yib bering, biza ko'p miqdorda olib qoladi dedilar. Faqat sizlar obunachilarimiz uchun Energy 5 blok do'konda bo'ladi. 7000 so'mdan kichik ko'rib turgan kichik kasalarni xarid qilishingiz mumkin. 7000 so'mdan xohlasangiz choy kasalarimiz 4000 so'mdan, xohlasangiz 7000 so'mlik qilib bemalol do'konimizga keling. Bular boshqa narxda turgan edi, obunachilar uchun склад narxda qilib qo'ydik. 5000 so'mdan ishi ko'rib turgan obunachilarimiz lab kasalarni xarid qilishingiz mumkin. Agarda sizga 0.6 lik tarelkamiz bo'ladimi, qarang, sifatini e'tibor bering, do'konimizga kelib sifatini tekshirib xarid qilishingiz mumkin. 4000 so'mdan bo'ladi. Agar sizga 0.5 ligi kerak bo'ladigan bo'lsa, 0.5 lik chiroyli tarelkamizni bemalol 5000 so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Keyin bizada obunachilar e'tibor bering, taqsimcha, ya'ni блюда. Buni ko'pchilik obunachimiz barakda, keyin go'mmada ishlatadi, go'mma ovqat pishirganida bemalol buni 8000 so'mdan xarid qilsangiz bo'ladi. Keyin yana 8000 so'mdan shuning cho'nqir bo'lib ishlangan, chuqur bo'lib ishlangan посуда mizni 8000 so'mdan xarid qilishingiz mumkin. 8000 so'mdan obunachilar e'tibor etasiz narxlarini. Bemalol xohlasangiz chuqurrog'ini, xohlasangiz ishining taqsimchasini 8000 so'mdan. Keyin 9000 so'mdan ham ishining блюда larimiz mavjud. Bemalol do'konimizga kelib sifatini tekshirib xarid qilishingiz mumkin. Gullarni e'tibor bering. Ko'pchilik obunachimizni talab istaklariga binoan keyin лодка larimiz bemalol kommentar miya qo'yganingizda foydalansangiz bo'ladi. Bular narxi 6000 so'mdan boshlanadi, kichiki bemalol 8000 so'mgacha do'konimizga kelib xarid qilishingiz mumkin. Ochiqini aytganda, obunachilarimiz shunday chayniklarimiz bo'ladimi, посуда larimiz bo'ladimi, bemalol do'konimizga kelib o'zingizni biznesingiz, uyingiz uchun bemalol xarid qilishingiz mumkin. Energo 5 do'konida kutib qolamiz.